Avvalambor assalomu alaykum. Bizlarni bek Osiyoga hojonalar kelishgan, hammalari yig'ilib, sumborni yeyishgani kelishgan ekan. Hozir hojonadan bitta so'raymiz. Qani hojona sumborni bitta yeb beringchi. Xo'p, bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu mol go'shtiga piyozli bo'ladi, sochni bo'ladi, yumshoq go'sht bo'ladi. Ko'pchilik ayollarimiz keladi, so'raydi, so'kori bilan sumborning farqi nimada deb. Men farqini hozir aytib tushuntirib beraman. Noto'g'ri edi. Juda ham yaxshi ta'mi. Mikrofon sizga. Ta'miga gap yo'q, juda ham yaxshi. Bitta hamma ayollarning Maqtamasangiz ham o'zim bilaman bu Bek Osiyoni. Bir oyda kamida 2 marta kelamiz. Ovqatlari halol bo'lgani uchun hamisha shu yerga kelamiz. Mana shu hoji onalar bilan bir oyda bir marta uchrashamiz, shu yerga kelamiz. Shu xonaga, shu anaqaga kelamiz, Bek Osiyoga kelamiz. Hamma narsasi yaxshi, ovqatlariga